Senkamizani birinchi embrion o'tkazish. Dilshada nechta embrionimiz bor? 6 tami? Bugun birinchi o'tkazish, to'g'rimi? Ha, yaxshi. Hamma dorilarni vaqt-vaqtida qilasizmi? Bugun ertalab qo'ydingizmi? Молодец. Hozir bachadon bo'yningizni zerkalada ochdik. Hozir artamiz. И bachadon bo'shlig'ingizga kateter bilan bolachangizni o'tkazamiz. Tayyormisiz ona bo'lishiga? Faqat siz anaqa bo'sh qo'ying o'zingizda. Zerkalani olib borasiz. Chapga qarasangiz, kamera anaqasiga, monitorga ko'rinyaptimi? Mana bu bachadoningiz. Bachadon shilin qavatli, juda chiroyli, однородная struktura. И hozir bachadon bo'yningizni artamiz, shilimshiqni bekor shilimshiqni olib tashlaymiz. Provodnik qo'yamiz. Keyin mana shunaqa mash'un orqali kateter o'tadi bolachangiz bilan. Mana bu kateter, ko'ryapsizmi? Provodnik. Мы готовы. Актера Федорчук bilan. Молодец. Чуть-чуть назад сделаем. Да, все, стоп. Оп. Найди теперь. Все. Катетер каждый. Вот он. Mana bu. Еще раз. Mana bu joy embrionni joylashuvi. Mana shu joyda sizni embrionchiklaringizni joylashtirilgan. Anaqadan, оболочкаdan уже chiqqan.